Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 2 marta to'yi to'xtatilgan, 8 oylik tug'ilgan, plastik operatsiya qilishni hech kimdan yashirmaydigan Munisa Rizayeva 37 yoshda. Shu munosabat bilan sizlarga Munisa Rizayevaning hayot yo'llarini yoritib beramiz. Munisa Rizayeva 1986-yilning 21-oktyabr kuni tadbirkorlar oilasi tavallud topgan. Munisa Rizayeva bolalikdan o'ziga to'q oilada ulg'aygan bo'lsa-da, mashhurlikka erishguniga qadar talaygina qiyinchiliklarni boshdan kechirgan. Munisa Rizayeva oilada ikkinchi qiz farzand bo'lib dunyoga kelgan. Onasi tomonidan bobosi o'z davrining obro'li insonlaridan biri bo'lgan. U uzoq yillar Respublika Bosh prokuraturasida yuqori lavozimda ishlagan. Buvisi shifokor bo'lganligi uchun bu oiladagilarning bari huquqshunos yoki shifokor sifatida faoliyat yuritishgan. Otasi tomonidagi qarindoshlari esa asosan tadbirkorlik bilan shug'ullanishadi. Munisa Rizayeva bergan intervyularida 6 yoshidan musiqaga qiziqqani, unga O'zbekiston xalq artisti Malika Ahmedova ustozlik qilganini aytib o'tadi. Xonandaning onasi esa bergan intervyularida Munisa Rizayeva 8 oylik tug'ilgani, hamkasblari qizini tug'ilganidan so'ng ovozini qara, albatta u san'atkor bo'ladi deyishganini aytib o'tadi. Munisa Rizayevaning onasi Munisa Rizayevaning xohishlarini inobatga olib, uni turli xil tadbirlarga olib boradi. Ammo bunga otasi jiddiy qarshilik ko'rsatadi. Keyinchalik Munisa Rizayeva ota-onasi bilan Londonga ko'chib o'tadi va Londonda o'qishini davom ettiradi. Dadasining qarshiligiga qaramasdan Munisa Rizayeva Angliya davlat konservatoriyasiga o'qishga kiradi. Munisa Rizayeva 2004-yil Toshkentda o'tkazilgan Umid yulduzlari ko'rik tanlovida Nega qo'shig'i bilan qatnashib, g'oliblar safidan joy oladi. Xonandaning 2008-yil Ko'zlarim yana qo'shig'i va unga dengiz bo'yida suratga olingan klip omadli chiqib, tinglovchilar e'tiboriga tushadi. U 2012-yil Aha Oho taronasi bilan O'zbek shou biznesida shuhrat qozonadi. Shundan so'ng xonanda Gollivud, Sekin Asta, Ey Samo singari ijod mahsullarini birin-ketin muxlislariga havola etadi. Shuningdek, Munisa Rizayeva ham bir necha filmlarda rollar ijro etgan. Hijron, Firibgar, Hay Hay Qizaloq, Aql va Yurak, Salom Natasha, Nafis kabi. Xonandaning avvalgi qiyofasi bilan bugungi tashqi ko'rinishi unchalik bir-biriga o'xshash emas. Buni Munisa Rizayeva yashirmaydi. U yoshligidan burni yoqmasligini va bunga chek qo'yish maqsadida burnini plastik operatsiya qildirganini doim takrorlaydi. Munisa Rizayevaning asosiy daromadi san'atdan bo'lsa-da, u qo'shimcha biznes bilan ham shug'ullanadi. Shu kungacha uning mehmonxonasi, brend liboslar do'koni va tur agentligi bor. Munisa Rizayeva 2014-yilda xonanda Jasur G'oyipov bilan turmush qurayotganini ma'lum qildi. Ammo ko'pchilik kutgan bu to'y bo'lmadi. Munisa Rizayeva 2015-yilda tennischi Vaja Uzoqov bilan uchrasha boshlagan. Juftlik to'ylariga bir necha oy qolganida tennischining xiyonati tufayli ajrashgan. 2023-yilda esa Belarus yigiti bilan oila qurdi. Uning to'yi bilan bog'liq xabarlar ham katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Chunki yaqin orada bunday dabdabali to'y o'tkazilmagandi. Munisa hayotining 37 bahorini Dubay shahrida qarshi oldi. U ayni paytda ushbu shaharda turmush o'rtog'i Arseniy bilan dam olmoqda. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.